Aleyküm selam ve rahmetullah wabarakatuh. Aytadılar, düşümde Arap ülkelerde yürüpmez iken, lekin o yerlerde Araplar diyarlık yok iken. Şu yürüyüşte adaşıp kaldık, şimdi bir kişi bana bu harap üyde bir yol başlovchi Arap var dedi. Üyge yakınlaşken de uyladım bu üydeki yol başı Arap karı çal ve kuzu aciz bolsa gerek. Üyge kirse, Arap çal tağrada oturup çumrayotgan ekan. Lekin nuroniy, soqoli oqargan, yoshi kattalashib qolgan kishi ekan. Men u o'zbek tilida gapirishini ajablantirdi. Va men unga arabchada bu tilni bilasanmi, qayerdan o'rgangansan deb so'radim. O'sha joyda vaqt juda tez o'tayotgandek edi. Biz uyga kechki payt kelgan bo'lsak-da, tezda yorug' tushdi. Quyosh chiqay deganda chol namozni boshladi. Men esa mustahab qilaman degunimcha quyosh chiqdi. Darvozadan ko'chaga qarasam, ro'barada yangi tushgan mahalla. Boshi ochiq ayollar uylariga kirib ketyaptilar. Mahalla so'ngida yangi baland binolar qator qurilyapti ekan. Mahalla nomiga qarasam, Josep mahallasi, Yahudiylar mahallasi deb yozilgan ekan. Alloh yo'lda yaxshi ko'raman sizni debdilar. Habakallohu allazi ahbabtana. Shuda juda ham ko'p tafsilot bor. Endi harakat qilib qisqalashtirishga tabrik qilamiz. Arab ülkelerde yürgeniniz ve Araplar yok ikenliği bu kıyamattan avval hadislerde aytilingan narsa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hum qalilun yevme izin kıyamattan avval ular juda ham kam bo'ladi deganlar. Va xususan urush paytlarida bu Arab diyorlarida ko'rganmiz. Araplar birdan qochadi. Aksar illa man rahimalloh. Aksar qochadi. Ular shunaqa bir maishat tinchlikka o'rganib qolgan qochib ketadi, tashlab ketadi uy joyini ham hamma narsasini. Ko'p ko'rganmiz unaqa narsani. Shuning uchun mana arab diyorlarida yuryapsiz, lekin arablar yo'q deyapsiz. Adashib qolib yurganligingiz bo'lsa, yerda tentirab bir o'zizga hidoyatchi inson istab yurganligingiz o'sha joylarda, agar tolib ilm bo'lsangiz, masalan, ilm olib yurganingizda shunaqangi urush to'polonlar bo'lib ketsa, o'zizga o'sha yerda yo'lboshchi inson istab yurganingiz, haqda aytadigan, yo'l ko'rsatadigan, ana shuning uchun tentirab yurganingizda sizga kimdir kelib, xaroba uyda bir yo'l boshlovchi arab bor deyapti. Ya'ni yo'l boshlovchi degani haqiqatdan sizga dunyoyingizda ham oxiratingizda ham yo'lini ko'rsatadigan odam. Abu Bakr roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib ketayotgan paytlarida odamlar so'rardi-ku, bu kim desa, hadini yahdini. Abu Bakr aytadilarki, ha bir menga yo'l boshlovchi dedilar. Ya'ni dunyoda ham oxiratda ham yo'l boshlovchi degani. Endi unga kirib xaroba uyda deyapsiz, mana xaroba ham mana shunga dalil. Urushlar bo'lganligiga dalil, ya'ni. Tabiiyki, mo'minlargina o'shanaqa joylarda berkinib yashab yuradi, ya'ni. Keyin qarib ko'z ojiz bo'lsa kerak deb o'ylaganingiz, bu hech narsani bilmaydi deb o'ylagansiz, ya'ni. Ko'z ojiz bo'lsa kerak deganingiz, hech narsani bilmaydi, bu nimani ham bilardi deb o'ylaganligingiz bu, ya'ni. Keyin kirsangiz, chol tog'orida cho'milib yotibdi ekan. Chol nimaga dalil o'zi? Shayxga dalil, ilmli insonga dalil. Biz doim aytyapmiz, haqiqiy chol bo'lmaydi har doim ham. Ilmli inson. Shuning uchun ham shayx deydi-ku, masalan, 20 yosh bola ham agar bir ilmli bo'lib qolsa, odamlar unga shayx deb gapiradi, ya'ni. Shayx chol degani bilamiz. Shuning uchun shayx suratda tushida ko'rasiz ilmli insonni. Muhim aytmoqchimanki, bir ilmli insonni ko'ryapsiz bu yerda, chol suratida. U cho'milayotganligi tog'orada, ya'ni. Tog'ora nima? Tog'ora insonning ahliga dalolat qiladi. Inson tog'oradan ichiga qanday qilib kirib cho'milsa, ahli bilan birga bo'lganda ham xuddi shunday ichiga kirib cho'miladi keyin, ya'ni. Va nimada Oysha onamiz qissasida keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bitta tog'orada cho'milardik deganlar. G'usl qilish bo'lsa, buni ikki xil ta'bir bor. Birinchisi haqiqiy ahli oila bilan birga bo'lgandan keyingi ishlar. Bu nimaga dalil? O'sha siz ko'rayotgan chol, shayx, ya'ni o'zi ahli oilasi bilan yashab yurgan holatida siz uni topishingizga dalil. Ikkinchi ta'biri uzlatda turgan inson cho'milayotgani, u unga o'sha uzlatidan keyin faroj yechim kelishi degani. Bunga dalil Ayub alayhissalom bilamiz qanday uzlatda qolib ketganlar. Hamma u kishini chiqarib tashlagan, bir o'zlari ham bitta ayollari bilan mana shu ham hozir shunga o'xshayapti, aytibdi. Hamma u kishini chetga chiqarib tashlagan, bir o'zlari bitta ayollari bilan yashab o'tganlar. Keyin oxiri Alloh kishiga shu sinovlardan o'tganlaridan keyin shifo berganda o'shanda aytadi: "Hada muqtasalun baridun va sharob." Mana oyog'ing bilan bir tepkin, oyog'ing tagidan suv chiqadi, sen cho'mil bu suvga deydi.
salqingina cho'miladigan suv va ichimlik suvi degan. Shuning uchun aytmoqchimanki, uzlatda bitta ahli oilasi bilan yashab yurgan tog'ora ahli oila dedim. Insonni cho'milayotganini ko'rilishi, uni o'sha uzlatidan keyin unga Alloh ne'mat berishi, yechim berishi degani cho'milish. Hamma o'sha o'tmishidagi g'am qayg'ulardan qutulish degani. Demak, bu inson o'sha siz ko'rgan shayx qiynalib bir o'zi uzlatda xotin bo'lcha qiz bilan yashab yurgan bo'ladi. Keyin o'sha qiyinchiliklardan keyin Allohning unga yechimi, faroji keladi degani. Keyin endi siz mana uni nuroniy soqollari oqargan holatda ko'rayotganligingiz ham ilmliligiga dalil. Chunki soch soqol oqligi tushda bu nur degani, ilm degani, ya'ni hikmat degani. Mana Ibrohim alayhissalom birinchi soch soqollarga oq tushgan paytda bu nima deb so'raganlar, viqor degan Alloh. Ya'ni shu hikmat, viqor. Keyin o'zbek tilida gapiryapti endi u. Men ajablanyapman, qayerdan bilasan o'zbekchani deb deganingiz. Bu aslida o'zbek bo'lib keyin arablashib ketgan bir inson degani. Shunaqa insonlar ko'p bugun arab diyorlariga borib qarasangiz, aslida o'zbek bo'lib arablashib ketgan ahli ilmlar ko'p, ya'ni ehtimol o'shalardan biri bo'lishligi mumkin bu. Keyin shu joyda vaqt juda ham tez o'tib ketdi deganligiz, bu o'sha urush to'polonlardan keyin juda tez fursatda yechim Allohning nusrati kelishligiga dalil. Shuning uchun mana u chol o'sha tezda tahorat qilib namoz o'qishni boshladi deyapsiz, g'usul qilib, ya'ni yorug' tushib quyosh chiqay deb qo'yganda chol namoz boshladi. Bomdod namozi g'alaba vaqti, chunki payg'ambarlarga, dushmanlariga, kofirlarga qarshi g'alaba bomdod namozida kelgan. Alaysa subhu bi qorib, bomdod yaqin emasmi deyilganku, bomdod nusrat vaqti, ya'ni yaqin qolganligiga dalil. Juda tez fursatda nusrat kelishligiga dalil o'sha voqealardan keyin. Ammo siz u mustahab qilaman deganizcha quyosh chiqib ketganligi, siz ya'ni bu yerda o'sha vaziyatni tushunib, bu yerga kirib ketaman deganizcha ham tez fursatda ichida ya'ni nusrat kelishligiga dalolat qiladi. Keyin ko'chaga chiqsangiz, endi mahallada yangi qurilayotgan uylar yahudiy mahalla bo'lib qolganligi, boshqa ochiq ayollar yurganligi. Birinchisi, boshqa ochiq ayollarga qarasak, uni ikki xil ta'bir bor. Erlari o'lib ketgan ayollar degani birinchi ta'biri. Agar jihodlar bo'lsa shunaqa bo'ladi. Ayollar er o'lib ketib, mana qiyomatdan avval aytilgandek 50 ta ayolga bitta erkak boshliq bo'lib yuradi deyilgan. Ana shu narsani ko'rgan bo'lasiz. Ikkinchi ta'biri bu haqiqiy bosh ochiq fosqa ayollar degani. Shuning uchun mana yahudiylar suratida ko'ryapsiz. Yahudiylar mahallasi, Josif mahallasi bo'lib qopti deyapsiz. Buni ham ikki xil ta'bir bor. Birinchisi, urushlarda yahudiylar qilishi, yahudiylar bosib kirishi. Bularda aytdik, yahudiylar rejasi ham arab davlatlarini yo'q qilish atrofida yoki o'ziga to'liq tobe qilib, kerak bo'lsa Misrda ham, hatto Madinada Haybargacha bular olish niyati bor. Haybar bizning yerimiz deb keladi haligacha, ya'ni. Shuning uchun Saudiyada hozir mana Nium shahri qurishyapti bular. Yahudiylar quryapti uni ham. Madinagacha bo'lgan uzun shahar. Mana shu bo'lishi mumkin birinchi ta'biri deyapman. Ular urushlar qilib, keyin xuddiki mana Falastindagidek kirib olib, u yerda uylar qurishi, boshqa. Ikkinchi ta'biri yahudiylar deganda Yusuf alayhissalomni ko'ryapsiz hozir bu yerda, Yosef deb, ya'ni Yusuf alayhissalom qiyinchiliklardan keyin keladigan nusratga dalil kishi ham. Mana qancha qamalganlar, boshqa qilganlar, keyin aka-ukalar bilan jamlanganlar shunga dalil bo'ladi. Yusuf deganda, Josef deganda Yusuf alayhissalomni ismi aslida bu, ya'ni yahud degani emas u, Yusuf alayhissalomni ismlari Josef, ya'ni shu kishini ko'rgan bo'lishingiz ham mumkin. Va yuqoridagi narsaga shunda bog'liq ham bo'ladi bu. Chunki yuqorida quyosh chiqib kelyapti ekan, oz qopdi dedingiz-ku, ya'ni bundan keyin bu nusrat degani. Boshqacha ayollar, demak, shu urushlarda o'lib ketgan erkaklarda ayollari Josef mahallasi bo'lsa, o'sha nusrat kelgandan keyingi mu'minlarni yurti degani. Shunga dalolat qiladi. Bu juda ham endi albatta ko'p vaqt bo'lishligi mumkin, muhimi buni eslab qoling va o'shanaqangi vaziyatlar bo'lsa, urush to'polonlar, o'shanda o'zingizga bir yo'l boshchi isting, inshaalloh topasiz, vallohu a'lam.